Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Andijon ekonom pechka. Bugun Namangandamiz, xudo xohlasa. Norin tumanidamiz. Yana bir klientimiz zakaz berdi. 1.30lik variantida, облицовочный variantda qurib beramiz. Xudo xohlasa. Pechkamiz to'rtli lista bo'ladi, kraskalangan variantda, chiroyli dizaynga ega, yangi ko'rinish, xudo xohlasa. Akalarimiz ish jarayonida shu g'ishtdan foydalanamiz. Облицовочный. Biz quradigan joyimizga olib boramiz. Ketvoningiz bog'lash tomonda. Joylarini ochib tayyorlab oldik, xudo xohlasa. Mana shu joyga quramiz. Usta baho berasizlar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqishinglar mumkin. O'zimiz hamma narsasini olib kelib, o'rnatib chiqib ketamiz, xudo xohlasa. Siz istalgan usulda. Xizmatlarimiz vodiy bo'ylab Voha tomonlarga ham ketaveramiz, xudo xohlasa. Bizni kuzatishda davom eting.